So'nggi yillarda mamlakatimizda kambag'allikni qisqartirish, ehtiyojmand aholiga manzilli ijtimoiy yordamni kengaytirish, aholi daromadlarini oshirish borasida keng ko'lamli ishlar amalga oshirilmoqda. Buning natijasida kambag'allik darajasi 2019-yildagi 23% dan 2023-yilda 11% ga qisqartirilishiga erishildi. 2025-yil yakunida esa ko'rsatkichni 6% ga qisqartirish ko'zda tutilgan. Jumladan, mazkur islohotlar doirasida Toshkent viloyatida 8459 nafar kambag'al oilaga viloyat, tuman va shahar miqyosidagi 1495 nafar rahbar xodimlar va ularning o'rinbosarlari biriktirilgan bo'lib, shulardan 50 nafari prokuratura organlari xodimlarini tashkil qiladi. Davlatimiz rahbarining tegishli qaroriga asosan Respublika bosh prokuroriga viloyatning Parkent tumanidagi 4 ta Yashnobod, Bo'ston, Samarobod va Yangi Navbahor mahallalari biriktirilib, undagi kambag'al oilalarni yuqori daromadli qilish chora-tadbirlari belgilangan. Topshiriq ijrosi yuzasidan ijtimoiy himoya yagona reyestrida turuvchi oilalarning 30 nafar a'zolari doimiy ish o'rinlariga joylashtirildi. 15 nafar xotin-qizlarga tikuv mashinalari beg'araz asosda hadya etildi. Ushbu oilalarga tadbirkorlikni rivojlantirish maqsadida umumiy hisobda 300 million so'mlik imtiyozli kredit mablag'lari ajratilishi ta'minlandi. Og'ir ahvoldagi 3 ta oilaning tomorqasida 4,5 sotix yer maydonida issiqxonalar barpo etildi. Hududda o'tgan 2024-yilda oilalarni ijtimoiy himoya yagona reyestriga kiritilishi va chiqarilishining haqqoniyligini o'rganish maqsadida aholi xonadonlari to'liq xatlovdan o'tkazildi. Natijada esa jami 4234 nafar og'ir ahvoldagi oilalarni reyestrdan chiqarishga erishildi. Buning hisobiga byudjetdan 1 milliard 966 million so'm mablag' tejalishiga erishildi. Birgina ta'lim sohasini oladigan bo'lsak, og'ir ahvoldagi oilalarning 179 nafar farzandlari umumta'lim maktablarida tashkil etilgan turli xil to'garaklarga jalb etildi. Shuningdek, tumandagi mas'ullar mazkur mahallalardagi maktab bitiruvchilari bilan suhbatda bo'lib, ularning qiziqishiga binoan Toshkent davlat agrar universitetida, Toshkent axborot texnologiyalari universitetida, Toshkent davlat transport universiteti kabi oliygohlarda, shuningdek, huquqni muhofaza qilish akademiyasida ham ochiq eshiklar kuni tadbirlarini tashkil etdi. Kambag'allikdan farovonlik sari dasturi asosida Toshkent viloyatida misolda gapiradigan bo'lsak, Parkent tumanidagi 4 ta, ya'ni Bo'ston, Samarobod, Yashnobod hamda Yangi Navbahor mahalla fuqarolar yig'ini bosh prokurorga biriktirilgan bo'lib, ushbu mahallani Qovoq mahalladan chiqarish bo'yicha bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Ushbu hududda joylashgan maktablardagi jami 179 ta kam ta'minlangan oila farzandlari ingliz tili, rus tili, kompyuter va boshqa savodxonlik yo'nalishi to'garaklariga jalb etilishi ta'minlandi. Shuningdek, joriy yilda ushbu maktablarni bitiradigan 162 nafar bitiruvchilar bilan uchrashuvlar o'tkazildi. Uchrashuvlar natijasida ushbu bitiruvchilar respublikamizdagi 24 ta oliygohlarga kirish istaklari borligini bildirishdi. Ularning istaklariga asosan bosh prokuror tashabbusi asosida oliygohlarda ochiq eshiklar kuni tashkil qilindi. Xususan bugun Huquqni muhofaza qilish akademiyasiga bu yerda o'qish istagini bildirgan 30 nafar bitiruvchilar tashrif buyurib, akademiya faoliyati, bu yerda talabalarga yaratilgan imkoniyatlar hamda ular o'zlarining kelajakdagi kasblari to'g'risida tushunchalarga ega bo'ldilar. Toshkent viloyati Parkent tumanining shu bosh prokurorga biriktirilgan mahallalardagi yoshlar kelib, bizning akademiyadagi yaratilgan shart-sharoitlar, undagi imkoniyatlardan tanishib ketishdi. Xususan akademiyaning bugungi kundagi o'sha tergov poligonlari, kriminalistika laboratoriyalari va sud mediatsiya xonalarida, kutubxonalarida, shu ma'rifat soatlarida ko'rib, o'zlarini qiziqtirgan savollarga javob olishdi. O'quvchilar akademiyaning moddiy texnik bazasi, dars jarayonlari, kutubxona, umuman olganda oliygohda yaratilgan shart-sharoitlar bilan yaqindan tanishdi. Bugun Parkent tuman prokurorining tashabbusi bilan Huquqni muhofaza qilish akademiyasiga jamoamiz bilan tashrif buyurdik. Bizni barcha qulayliklar, sharoitlar va o'qishga kirish tartiblari bilan tanishtirib o'tishdi. Albatta, bularni eshitganimizdan so'ng bizga akademiyada o'qish xohishimiz ham oshdi. Shu yerda o'qiydigan talabalar bilan suhbatlashdik va barcha shart-sharoitlar bilan tanishib chiqdik. Bizga bu yerdagi sharoit juda ham yoqdi. Bu yerdagi talabalar bilan suhbatda ham bo'ldik. Bizga bu akademiyaga nisbatan qiziqish ortdi. Juda ham kelgusida biz shu akademiyaga topshirishni niyat qildik. O'quvchilarda katta qiziqish va taassurot uyg'otgan jihatlardan biri bu maxsus amaliyot xonalari bo'ldi. Undagi har bir manba talabani ish jarayoniga juda yaqin his etishini ta'minlaydi. Bu esa o'z navbatida darslarni nazariyadan iborat bo'libgina qolmasdan, qiziqarli amaliyot orqali yanada chuqurroq tushunish imkoniyatini beradi. Ma'lumot uchun, Huquqni muhofaza qilish akademiyasi O'zbekiston Respublikasi Prezidentining jinoyatlarni tergov qilish sohasida malakali kadrlarni tayyorlashning sifat jihatidan yangi tizimini joriy etish to'g'risidagi farmoniga
farmoniga asosan Bosh prokuratura akademiyasi negizida 2022-yilda tashkil etilgan. U surishtiruv va tergov faoliyatini amalga oshirish vakolatiga ega davlat organlari uchun malakali kadrlar tayyorlashga mas'ul yagona ixtisoslashtirilgan oliy ta'lim va ilmiy tadqiqot muassasasi hisoblanadi.